Atırıngiz tuvalet ne vada bolsa demek bu padelka. Demek bu padelka. Ming afsuski juda ham ko'pchilik mana shunaqada o'ylaydi. Tuvalet ne vada bolsa padelka yoki yaxshi emas, kerak emas, sifatsiz bo'ladi deb o'ylaydi. Aslo unaqa emas, bu fikrga umuman qo'shilmaymiz va sizlarga hozir qisqacha tilda javob berishga harakat qilamiz. Hech qanaqa bir qiyin so'zlar ishlatmagan holatda. Nima farqi bor? Mana qarshingizda bu Chanel aromatlarini misol tariqasida olib chiqdim. Tuvalet ne vada, parfumirovanaya vada va parfum 2010-yil chiqqan, 2014-yil, 2018-yil chiqqan. Bularning farqi qisqacha qilib aytganda, soddaroq qilib aytganda, bir-biridan kuchli bilan farq qiladi xolos. Tuvalet nevada ancha sveji bo'ladi, sepkanda yoz faslida mazaq yurasiz. Parfyumer nevada tuvalet nevadaga nisbatan sal kuchliroq bo'ladi xolos. Parfyum esa sal o'tkirroq va yog'och notalarini ozgina qo'shgan, ozgina kuchliroq bo'ladi. Bu endi mana shu bu Chanel misolda keltirib tushuntirayman. Va boshqalari ham xuddi shunaqa farq bor. Bir-biridan kuchli bilan farq qiladi xolos. Unaqa bir muhim jihatlari yo'q bularni. Razinsasi summalarida 10-15 dollar, 20 dollar razinsa qiladi. Katta summa ham razinsa qilmaydi. Agar tuvalet nevada padelka bo'lganda edi, avvalambor dunyo brendlari buni ishlab chiqarmasdi. Navbarot tuvalet nevada ancha svej bo'ladi va ko'pchilik yoqish ehtimoli ancha yuqori bo'ladi. Bizning xalqimiz ming afsuski parfyum zo'r bo'ladi, parfyum o'zini urishadi va itoga shuna narsa kelib chiqadiki, parfyum yoqmay qolishi mumkin, chunki parfyum o'tkirroq bo'ladi. Mana bu tomon inobatga oling. Sizlarni aroma selektorlar bo'ldi, keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.